Ayni katta baliq bular. Kichkina baliq shishyapti faqat. Olmadi yetishtir deyapti. Sizdagi olyapsizmi? Buni tortish kerak, tortish kerak. Bo'ldi, yana bitta, yes. U bila, ana, endi kattasi. Usha, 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 yomon iylashdi. Yomon iylashdi. Yomon iylashdi, usha. Beraymi? Bir ikkita tutsin. Endi kattalar chiqyapti, osha, давай. U bila, ana. Shuning uchun tashlavermanglar kichigini deymanda. Ana hali aytgandiku, enangni chaqirib chiqdi, enasini chaqirib chiqdi. Ichida kirib qolyapti, tashlang. Chiqarib bering, to'xta, to'xta, to'xta. Moli ham chiqaraymi, turaversin bu. Chiqarib bering uni. Ha, sal ber. Ha. Bo'ldi. Ay, Shahboz, qo'g'riymiz o'sha kattalardan chiqsa, olib ketaman. O'g'riysan, tashlayverasan. Yo'q, men opamga aytaman, shuni qo'g'iradi varillab. Baliq uka daryoning shirin bo'ladi. Suv qiltirig'i yo'qda uni. Endi daryani hisoblanadi bu yerda. Bu haligi bunaqa mana bu yerda. Zo'r, zo'r bu. Shirinda bu balig'i. Yovvoyi baliqda bu. Videoga oldingizmi aka? Olyapman, olyapman. Oh, Voh, kichkintoy. Kichkintoy. Mana shuni o'zini yorib solsak bo'lmaydimi? O'ziga chiqmaydi. O'ziga chiqmaydi. Bular baliq yemaydi aka. Endi mana kichkinasi oltin baliq chiqdi bunisi. Po'latchik. Turibdi ular ochda. Oyog'ing tagida anaqa turibdi deb. Ko'rdim. Oyog'im O'ng qo'l, o'ng qo'l, o'ng qo'l, o'ng qo'l. Kattaroq bo'lsa kerak edi. O'ng qo'l. Kattasi tortadi. Ay, bila. Bo'laveradi lekin bu. Bo'laveradi. Давай, jinnilar. Рыбалка есть? Hali kattadan bir Buni nima suvni betidagi Shahboz? Buloq bu yer vuqillab chiqqan. Ini Mana shunaqa shekilli. Eng qizig'i bu baliqlar. Ha. Bo'ladi aka. Mana bitta olib qo'y. O'ng Katta qo'l, o'ng qo'l. chiqqan. O, kattasidan bitta, давай, давай. Kattasidan bitta, ha. Ayo. Chuvalchang urib ketdi. Deb ketdim. Ichi qol.